Devam etmemiz kettik. 98 60 60 04 08 70 32 85. Allah razı olsun hem eladan cigarlar 1 milyon 540 milyon pul yığıldı. İltimos sizlardan bitta poddeshka Rossiyadan ketmayapti deydi. Nimaga? Men aytayapman, kechiringiz, nomer telefon. Cheriz nomer telefon qaysi biri? Cheriz nomer. Mana shu nomerga 90lik. 1 milyon 635 ming so'm bo'ldi. Qaysi biri nomerni ayt menga? 90lik. Nomeringni o'chirib qo'y keyin. Yo'q, bu mana shunga o'langan. Shunga o'langanmi? Qaysi nomer? Menga yoz, telefonni ber, telefonga yozib ber. Hozir nomer aytaman, klikka o'langan. Hozir aytaman. 1 milyon 700 ming so'm bo'ldi. 1 milyon 700 ming so'm bo'ldi. Og'alar aktiv bo'lamiz. 1 milyon 700 ming so'm bo'ldi og'alar. 1 milyon 700 ming so'm. Mana shu. Qaysi nomer shuma? Ha, mana shunga ulangan. Yaxshi. Og'alar, klikka ulangan nomerda aytaman. Klikka ulangan nomerda aytaman. +9 98 90lik kod. 199 84 87 Abdul Amanova Mira chiqadi. 1 milyon 770 ming so'm bo'ldi og'alar. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Klikka ulangan nomerni yozib turinglar. 90lik kodi bilan 199 84 87 Abdul Ahana va Mira. Mana bu iPhone meniki, jigar va iPhone meniki, bu telefon bu qizniki, ayasiniki. 1 million 946 ming bo'ldi. Davay aktiv. Aktiv o'g'lar, davay 1 million 946 ming. Klikka ulangan nomer 90lik 199 84 87. Abdul Ahana va Mira chiqadi. Klikka ulangan nomer 1 milyon 971 ming so'm bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin hammalardan jigarlar. 2 million so'm pul